Assalomu alaykum. Ushbu xonadonga yig'ilgan mehmonlar va mezbonlar. Avvalo Alloh subhanahu va taologa beadad hamd va sano, sevgili payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud salovatlarimiz bo'lsin. Xonadonda bugun xursandchilik qilinayotgan bu xayratlarni Alloh subhanahu va taolo o'z dargohida qabul qilsin. Bog'lanayotgan ishlarimizni Alloh subhanahu va taolo mustahkam qilsin. Allah subhanahu wa ta'ala den ümit kılınırken berçe hayırlık işlerini Allah ta'ala özü dergahı da kabul eylesin. Bana içkerede ahli Kur'anlarımız Kur'an-ı Kerim'ni hatım kılınırken Allah subhanahu wa ta'ala den ümidimiz Kur'an-ı okunurken Kur'an-ı Kerim'ni feyze ilahi nuri berekatları bütün alem, yurtumuz, kışlağlarımız, hanadarlarımız hassaten bu hanadarlığı yağdırıp Allah ta'ala münevver kılsın. Bu xonadondan umidi duoda o'tib ketgan barcha mutavaffolarini Alloh subhanahu va taolo qabrlarigacha yetkazib munobbat qilsin. Bu xonadonda bizlar o'tiribmiz. Bu xonadon ahllari barchalarimizni qalblarimizgacha yetkazib munobbat qilib Alloh subhanahu va taolo bu Qur'oni Karimni zohiriy botiniy dardlarimizga shifo qilsin. Zero Qur'on bizlarni faqatgina o'tganlarimizni o'zigagina tilovat qilib berishligimiz uchungina nozil bo'lmagan, balki avvalo unga amal qilishligimiz uchun. Alloh taolo Qur'oni Karimni eng avvalgi suralaridan bo'lgan Baqara surasining avvalida marhamat qilib aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Zalikal kitobu la rayba fihi." Bu kitob, mana bu kitob, ya'ni sizlarga Muhammad alayhi salatu vasallam o'qib berayotgan kitob, u Alloh subhanahu va taolo tomonidan nozil qilinayotganligida hech qanday shak shubha yo'q. La rayba fihi, unda shak yo'q. Yani Allah tabarak ve ta'ala tamamen nazım kılınganlığında hiç kendi şek, şüphe yok. Bu gapni mu'minlerge Huday ta'ala ne için et yaptı? Bu gapni Huday tabarak ve ta'ala mu'minlerge et etkeni mu'minler imanlık ki bendeler. İmanlı tarifi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah tabarak ve ta'ala'dan ne men abdigen bu selam uşanı haktır. Kalpten işanamız ve dilimiz bilen tasdikilem. Bana şunu iman dedi. Demek Allah subhanahu ve ta'ala özü Kur'an'a işare kılıp bana bu Kur'an'ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizlerine men zamanından yetkizekkenliği de hiç kendi şek şüphe yok yaptı. Şimdi biz mu'minler ise bizim imanımızın şartı biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizde ne men okuyken bu sefer ona hak deyip hammasını doğru deyip işaramız kalbimiz bilen ve telimiz bilen uşağını doğru deyip aytamız deyimiz. Bu Kur'an demek bana şundayı kelam. Arkasından Huday tabarak ve ta'ala bu Kur'an'ı muttaqin zatlar için, takvadar zatlar için hidayet yolu dedi. Takvadar zatlar için hidayet yolu. Takvaga bürülgüçler için hidayet yolu. Yani insan Allah'a iman kertirdi. İnsan cennetke iman kertirdi. İnsan dozahke iman kertirdi. İnsan ölgenden ki kayıta tırılışlık hak ekenliğine iman getirdi. Lekin indi yaratken Rabbisini razı kılışlık için, dozaktan saklanışlık için, cennetke kirişlik için ne kadar kılış gerek? Bunu bilmeydi. İndi bu Kur'an bizge meneşü derslerle uğurgetedi. Meneşünün için ayetlerdiği Huday tabarak ve ta'ala Hudellik muttaqin ellezine yu'minune bil gaybi. Takvadarlarının sıfatlarını şunun için Huday tabarak ve ta'ala bizge bayan kıveriyaptılar ki, bayan kıveriyaptı ki الذين يؤمنون بالغيب مؤمنlarning ittasi taqvodor jannatga kiradigan taqvodor mu'minlarning sifatlari ular g'aybga iymon keltiradilar va yuqimuna solata va namozni qoyim qiladilar va mimma razaqnahum yunfiqun va biz ularga biz qilib bergan narsadan infoq qiladilar ya'ni sarf xarajat qiladilar ya'ni sotta qilib hazratda shayx noblisi aytadilarki musulmon kishining asosiy vazifasini sotta qilib ikkita kalimada jamlasak dedilar, jamlasak dedilar. Bandani Robbisi bilan bog'lanishi va Robbisini rozi qilishlik uchun atrofidagi insonlar bilan insonlarga yaxshilik qilishligi dedilar. Bandani musulmonchilikda dedilar-da sodda qilib. Ikkita kalimada jamlab aytib bering desangiz, deymanki, bandani islomda hamma hukmlari bandani Robbisi bilan bog'lanishi va Robbisi bilan bog'lanish va atrofidagi odamlarga yaxshilik qilishligi deydilar. O'sha atrofidagi odamlarga yaxshilik qilishligi ham Robbisiga yaqin bo'lishligi uchun deydilar. Shu ikkita kalimada islomni butun voqiyatini agar mendan so'rasa shunday deb jamlab aytib bergan bo'lasiz.
Haqiqatan ham bunday o'ylab qarasangiz, dinimiz buyurgan ishlarning hammasi mana shu ikki narsaga kelib taqaladi. Shu ikki narsaga kelib taqaladi. Banda bilan Robbisini o'rtasidagi ish, masalan, iymon keltirishligimiz biz bilan Robbimiz o'rtasidagi ish. Ha, namoz o'qishligimiz biz bilan Robbimiz o'rtasidagi ish. Roza tutishligimiz biz bilan Robbimiz o'rtasidagi ish va hokazo ahkomlarni o'rganib chiqing. Endi Xudoy taboraka va taolo buyurgan adolatli bo'lishlik, to'g'ri so'zli bo'lishlik va yolg'on gapirmaslik, zino qilmaslik. Bularni o'rasiz atrofimizdagilarga, jamiyatga bir nima manfaatli bo'lgan ishda. Men demak, islomni ikkita kalimada jamlab aytib bering, siz shunday deb aytib bergan bo'lardim degan ekanlar. Demek, ana şu Allah tabarak ve ta'ala takvadar zatlarını, sıfatlarını bayan kılıp durup şundayı değil. Eûz billahi mineşşeytanirracim. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Ana o şeber perverdigarları tamamen ularge kursatırken doğru yolun üstüdedirler. Yani doğru yoldadırlar. Ve ana o şeber, ular zafer topuçudurlar. Cennetke kirişlik bilen zafer topuçu, do'zaxdan najot topishlik bilan zafar topuvchilar deydi. Deydi Xudo taolo. Shatta ulamolarimiz aytadilarki, Alloh taborak va taolo taqvodorlarni gapirdi. Jannat bu Qur'on taqvodorlarga hidoyat yo'li ekanligini bayon qildi va o'sha taqvodorlarning sifatlarini ham bayon qildi. G'ayibga iymon keltirishi, namoz o'qishi, zakot berishi va shunga o'xshagan İman keltiriladigan narsalarda hammasini bayon qilib turib, ana o'shalar Robbilari tomonidan ko'rsatilgan to'g'ri yo'l ustida turdilar. Ana o'shalar Robbilari ular Robbilari ya'ni ana o'shalar zafar topuvchidirlar deyapti. Ashatda gapni tugashi odatda biz gapirganimizda zafar ana o'shalar haqiqiy yutuqqa erishgan kishilar desa tugardi. Lekin ular Robbilari ko'rsatgan yo'l to'g'ri yo'lda turdilar deganini nima uchun qo'shilyapti deb o'ylaysiz deydilar. Buni sababini shunday qilib bayon qiladilarki, inson bir ishni qilayotgan vaqtida o'sha qilayotgan ishini to'g'ri bo'larmikin yoki to'g'ri bo'lmasmikin deb qilayotgan odam bilan mana shu qilayotgan ishim to'g'ri bo'lyapti deb turgan odamni ishini o'rtasida farq bor. Haligi odamga, nariga odamga qalbiga xotirjamlik keladi. U juda ham bir xotirjamlikni his qiladi. Mana masalan ustalarimizda misolida olaylik, ustani uyda turganmizmi usta. Ustalarda uyda bir nima qilayotganda, shartni shunaqa qilib, shunday qilib yetkazganda nima bo'lishini bilib turgan bo'lsa, oxirigacha bilib turgan bo'lsa, u odam o'sha ishni qilayotganda xotirjam qiladi. Endi shular mana shunaqa qildi dedi, endi qilyapman, qana bo'lar ekan deb qilayotgan odamni u bitkicha va ilhaqligi turadi. Qana bo'lib chiqar ekan deydi. Va aytishyapti qilyapman deb, lekin qana bo'lib chiqar ekan ilhaqlikda bitiradi. Haligi har bitta qilayotgan ishini ustida u qalbida bir iztirob bo'ladi. Endi butun umrlik ish, butun umrlik o'zini dinga bag'ishladi, islomga bag'ishladi. U odamni Xudo taborak va taolo aytadiki, sen to'g'ri yo'ldasan deyapti. Sen to'g'ri yo'ldasan deyapti. Ha, narigindachi, narigindachi aytadiki, u boshqa din vakillarini egasiga aytayaptiki, sen noto'g'ri yo'ldasan deyapti. Shu mavzuda bir nimada mana Allohga hamd va hamdu sanolarimiz bo'lsin. Haramga bunday kirib borayotganda bir o'shatda mana ko'zimni quvnatgan va qalbimdan bir nima deydi? Ahvolotni ko'rib turib bir boshqacha zavq olgan narsani ilinib aytib bermoqchimanda. Madinai Munavvarani kektarligi, kattaligi 5 gektar. Makka-i Mukarramani 10 gektarda endi masjid kattaligi. 10 gektar masjid, uni yaqinidan ham, bag'idan ham, nechta ham eshiklari bor. Har bir eshiklaridan qator odam namozni vaqti yaqinlashganda oqib kelayotganini ko'rasiz. Xuddi soyda suv oqib kelayotgandek tiqilinchlik bilan kirib keladi haligi masjidga qarab odam. Mana bitta eshikdan o'shancha shuna bo'lyapti. Kimkin desa, nariga eshikdan ham shunday odam oqib kelyapti. Nariyadagi eshiklarda hammasi shunda, kirishga ruxsat berib qo'yilgan eshikda hammasida odam xuddi soyda suv oqib kelayotgandek oq. Bu 5 daqiqa emas, yarim soat, 1 soatlab cho'zilyapti. Namozdan oldin boshlanyapti. Ichkariga
Endi haligi nimalarni ham boshqarayotganlar ham ichkarini qarab turisharkanda, birinchi etaj to'lsa shunday eshitib bekitib, ikkinchi etajga yo'llantirib qo'yar ekan, ikkinchi to'lsa uchinchiga yo'naltirar ekan. Ay, olib chiqib ketayotganlar ham endi eskalator bilan chiqadi. Jab piyat nimadan zinada chiqmaysiz. Men aytmoqchi bo'layotganim, o'shancha tumonan odamni namozga qarab kirib kelayotganini ko'rganingizda odamda dili yayrar ekan. O'shancha odamni Robbisiga yuzlanib olib, Baytullohga qarab olib, "Yo Robbim, yo Robbim" deb duo qilayotganini ko'rganingizda, o'shalarning orasida ekanligingizdan, shularga o'xshab Baytullohga yuzlanib, qiblam Ka'ba deydiganlarning orasida ekaningizga shukr qilar ekansiz. Namoz tugagandan keyin yarim soatdan keyin ham endi mana zikrlarimizni quvvatlab chiqing, sekin chiqamiz deb o'tirsangiz, ha, masalan, bizda masalan 100 marta tahlil yoki 200 marta jumada ham-da, ha, 100 marta tahlil istig'for aytib turib sekin tursangiz, odam ancha serilab qolgan bo'ladi. Yatta yo sura Yasinni o'qib tugatib, yana bir ikkita zikrlaringizni qilib, ancha o'tirib, Baytullohga qarab tomosha qilib, yana bir rohatlanib turib, deb turib chiqaman desiz, hali ham eshitmaydi, ochilib turgan. Bizda bozorga kirib ketayotgan ochirni ko'rsiz, ko'z oldiga kelishadi. Bozorga kirib ketayotgan ochirimizda odam kiraveryapti, kiraveryapti, kiraveryapti. Bozor tugagandan keyin odam chiqaveryapti, chiqaveryapti-yu. Ana shunga o'xshab masjidga 5 vaqt mana shu holat. Odamni ko'zini quvnatadi, albatta. Yana asosiy aytib bermoqchi bo'lgan narsa, ana shuncha odam tumonan odam o'shatda turib 1 minutda duo qiling desa, bir minutda nechta narsani so'rab olishingiz mumkin? Ha? O'shanda hammani tilida duoda o'zini dardi bor, mayli haqimga duo qilib kelasiz degan falon qilib kelasiz, o'shancha odamni duosini so'rayotgan bor qanchada? Haliyincha odam o'qib kelgan o'shancha odam hammasi Baytullohga qarab olib, Parvardigor, Parvardigor, Parvardigor deb duo qilyapti. Eng to'g'ri, eng xursand qiladigan joyi ulaka ala hudan bir robbiyim. Ular hammasi robbilari ko'rsatgan to'g'ri yo'lda. Ya'ni samiya bo'lgan Parvardigorni Parvardigorga yuzlanib duo qilyaptilar. Eshituvchi bo'lgan, duolarni ijobat qilguvchi bo'lgan Parvardigorga yuzlanib duo qilyaptilar. Alloh taolo Qur'onda aytdiki: "A'udhu billahi minashaytonir rojim va qala robbukum ud'uni astajib lakum." Robbilaringiz aytdi: "Menga duo qilinglar, ijobat qilaman." Asosan aytib bermoqchi bo'lganim joyim shu edi. Parvardigor aytayapti: "Menga duo qilib, mendan so'ranglar, men ijobat qilaman" deyapti. Ijobatning ma'nosi mana. Mana uyda egasi bizni uyimizga borib chaqirdi. Chaqirganda shunaqa falon kuni bizga peshindan keyinga deb ikkiga dedi. Ha, xo'p bo'ladi. Eshitdingiz? Ha, xo'p bo'ladi, qabul qildingiz va mana kelib o'tiribsiz. Mana shu ijobatning tamomati shu. Oxiriga yetgani shu. Eshitasiz, qabul qilasiz va vaqtida bajarasiz. Shuni kelib o'tiribsiz. Shuni ijobat deydi. Xudo taboraka va taolo aytibdiki, "Mendan duo qilib so'ranglar, ijobat qilaman." Ya'ni Xudo taboraka va taolo o'shancha odamni duosini, har birini duosini eshityapti. Har birimizni duoyimizni eshityapti. Nafaqat bayt halamda atrofida turgan, balki kurrai zaminda 8 milliard inson yashayapti. Hammaning duosini Xudo eshityapti. Hammamizni eshitganda mukammal eshituvchidirda Xudo taolo. Mukammal eshitadi. Hamma sifati mukammal bo'lgandaqa Alloh subhanahu va taoloni eshituvchi sifati ham mukammal. Eshitishligi sizni bizni quloqimizdaqa a'zo bilan emas, balki o'zini samiy sifati bilan eshitadi. Eshitganda oshkorani qanday eshitsa, xufiyonani ham shunday eshitadi. Endi lavingizni bakka bekitib olib, tilingizni qimillatmasdan turib, qalbingizdan o'tkazib duo qiling, Xudo eshitadi. U hozir aytayotgan narsani na ovozi bor, na harfi bor. Ha, lavingiz qimillamayapti, tilingiz qimillamayapti. Qalbingizdan o'tkazyapsiz. Bu narsani ovozi ham yo'q, harfi ham yo'q, kalimasi ham yo'q, lekin Xudo eshitadi. Chunki Xudo taboraka va taolo mukammal eshituvchidir. Mukammal eshituvchidir. Endi qarang, qoyil qoladigan narsa shuki, men masalan 3 ta odam bilan baravar menga gapirib qolsa, bittadan gapiringlar, yaxshi eshitmayapti, tushunmay qolyapman deyman. Lekin Xudo taboraka va taologa o'sha joyda hozirga aytayotgan manzara ko'z oldiga keldimi? O'sha manzarada o'shancha tumonat odam hammasi Robbim, Robbim deb so'rayapti. Birortasinikini eshitmayap qolgan yo'q, yoki birortasining boshqasi bilan aralashtirib olgani ham yo'q. Mana o'zimiz masalan shu yoshimizga kirguncha Parvardigor menga u ber, bu ber deganimizda ta'sir bizga yetib kelgan narsa asli, "Men bu maniki emasdim, boshqaniki edi" degan joyimiz yo'qda. Ha? Chunki Xudo taboraka va taolo adashtirmagan. So'ragan narsamizni bizga berishda adashtirmagan. Hali 50 ta narsani 50 boshi bo'lib
başımga tushadi deyapman da, o'zingizning oldiga kelish uchun. 50 ta sumkani tarqatib qo'yish kerak. Unda ism yozilmagan, boshqa qilinmagan. Haligini tugatmaguncha bir hammaga yetdimiki, hamma oldimiki, bir qosob qo'l qo'ydirib, chizib-chizib belgi qo'yib, hamma oldi, ha, deysa, nima xotirjam bo'ladi. O'shanga ham soatlar vaqt ketib qoladi kerak bo'lsa. 8 milliard odam Xudodan Parvardigor Robbim, menga buni kerak, buni kerak deyapti. O'shancha odamni so'rovini beryapti, adashtirmasdan beryapti. Bu Xudoy taborak va taoloni eshituvchi va ijobat qilguvchi, qabul qilguvchiligining mukammalligida bu. Mukammalligi birovnikini birovga adashtirib qo'ygan yo'q. Hammasini o'z vaqtida beryapti, beryapti. Demak, Xudoy taborak va taolo eshituvchi bo'lgan Parvardigor aytadi. Endi aslida o'zimizga bunday qaraydigan bo'lsak, bizga zohiriy, botiniy ne'matlarni Xudoy taolo to'ldirib qo'ygan. Sanab tugatalmaymiz. Sanab tugat o'zimizda bor ne'matlarda sanab tugatalmaymiz deb ko'p domlalarimiz ular ko'p aytamiz. Aytilsa eshitaveramiz, ha, deyaveramiz, haqiqatan. Men sizlarga sanab bermoqchi emasman. Sanab tugatalmaysiz deb isbotlab bermoqchi emasman. Faqat sizning aqlingizga ishora qilib qo'ymoqchiman, o'zingiz sanab olasiz-da hozir. Ali magazinda turadi, mana keldingizmi? Kasb uchun kiyizib qo'yadi qurchaq. O'sha, ana o'sha narsa kasbda ustivosh kiyizib qo'ysagina odam emas-da. Siz ustivosh kiyizib qo'yganligingiz uchun sizga odam bo'lib qolib yurganingiz yo'q-da. Siz odam bo'lib bunaqa qilib harakatlanib yurishingiz uchun sizga nimalar borligini, Xudoy taborak va taolo sizda qancha ne'mati borligini o'zingiz sanab oling demoqchimanki, o'sha manekenda sizga o'xsha harakatlanish uchun sizga nimalar yuklash kerak? Ha, endi sanang o'zingiz. Men o'tirib olib ko'z kerak, quloq kerak, yurak kerak, buyrak kerak, oshqozon kerak, oyoq kerak, suyak kerak, jon kerak, non kerak deb sanaganimcha sanab tugatsam bittasi kerak, tugatolmadingiz deydi. Professor kelib yarmini ham sanamabsan deydi. Men u kerak, men u kerak deydi. Kerak bo'lsa undan kattasi kelib yana sanab beradi. Demak, Xudoy taboraka va taolo bizga bergan ne'matini sanab tugatolmaysiz. Endi shuncha ne'mat ichimizdagi, tashimizdagini, shuncha ne'matni berib qo'yib turib, Parvardigor aytayaptiki, kam bo'lsa yana so'ragin-da, men ijobat qilaman deydi. Eng qiziq joyi shu yerda-da. Parvardigor menga yana manu kerak deb so'ragi, men ijobat qilaman deyapti. Ud'uni yasajib lakum shu. Shuncha ne'matni berib qo'ygan, kamko'siz hamma yo'q, sanab tugatilmaydigan ne'matni berib qo'yib, yana kam bo'lsa so'ra deyapti. Shunday Robbimizga yuzlanib duo qiladigan bo'lganimiz uchun shukr qilish kerak. Shunday odamlar bor, haykalni o'ziga borib sajda qilyapti, na eshitadi u. Na so'raganini beradi. Maymunga, buch sigirga, boshqa narsaga sajda qilyapti, olovga sajda qilyapti. Na eshitadi, na so'raganini beradi. Lekin biz Robbimiz eshitadi va so'raganimizni beradi. Alhamdulillah shunday Robbimizga duo qiladigan qilib qo'yganiga, mana shunday musulmonlarning orasida to'g'ri yo'lda qilib qo'yganligi uchun Robbimizga beadad hamd va sanolar bo'lsin. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.